Hazır şunaqa voqea bo'ldi. Zo'r sotuvchi bilan oddiy sotuvchining farqini qarab turinglar. Bir 2 soatcha oldin men viloyatdan viloyatga kelishim kerak edi. Hop, yo'lda endi ovqatlangani vaqtim yo'q edi, ya'ni obed qilgani. Qaranglar, bir yo'lda magazinga to'xtadim. Nima olishimni bilmayapman. Endi yoshroq bola, lekin baribir sotuvchiga haqiqiy tajribali ekan, bilmayman, anchadan beri ishlaydimi? Yo'q bo'lsa haligi bir xil akalarimiz bor, sotishni bilmaydi, u bo'lmaydi, biznes yurmaydi deganlar uchun men aynan xullas ashi bola turibman, suv olgim keldi. Keyin burger bor ekan, immin ashi masofalarga qo'yilar ekan, kunda kun ora kimdir tashlab ketar ekan, kunda kun ora. Ashini ko'rdim, ko'rib turib qo'yib qo'ysam, hali bola aytyaptiki, aka deyapti, zo'r burger deyapti. Olayin dedi. Men o'zim nima olishimni bilmayapman. Magazinda aylanib turdim. Agar o'sha bola agar tavsiyasini aytmagan paytida men ishni olmasdan chiqib ketgan bo'lardim. Ya'ni u meni ushlashdi, zo'r yo'lini qilyapti. Ya'ni aka zo'r burger oling. Bunga bitta 0.5 fanta qo'shib olsangiz, maza qilasiz. Qorningiz to'yadi, ham chan qo'ysam bosiladi deyapti. Qayli oddiy so'z bilan meni ushlab olyapti. Ama nima qildim? Hali bolaning gapiga ishondim. Qaradim, o'qisam haqiqatan halol ekan. Yaxshi. Ha bo'ldi, uka dedim, oldim dedim, bitta 0.5 fanta oldim, misol. Endi agar o'shaning o'rnida boshqa sotuvchi bo'lganda-chi? Hozirgi kunda nima bo'lyapti? Hali ko'pchilik PUBG o'ynayapti. Keyin hali o'tiribdi, klient kelsa pastga qarab olib o'yin o'ynab o'tiradi. Aka, olavering, hozir hisobni beraman. Nima kerak? Bilmayman. Bunaqa bo'lmasa kerak. Bo'lmaydi. Yuryapsizlar, men de chiqib ketib qolay degan paytimda hali uchun tavsiya beryapti. Tirs beryapti tavsiyani. Men qabul qilyapman, menga yoqyapti, ma'qul kelyapti. Ham chanqog'ingiz bosiladi degan uchun o'lib men uni rohat olyapman. Misol, qaranglar, sotuvchi bilan sotuvchini farqi shunda bo'ladi. Ay buni ko'pchilik tushunmayapti. Abrat biznes boshlab oladi, u sotuvchi emas, sotishni bilmaydi, ishi yurmaydi, keyin aytadiki, aka ish o'xshamayapti. Bunda ketdi. Bu biznes yomon. Kim o'sha u qanaqadir biznes qilgan bo'lsa, o'shanaqa biznes birodas yurgizayotgan bo'lsa, kommentariya sekin yozib o'tiradi. Bu biznes bo'lmaydi. Bunda ketdi, bunda ketdi. Faqat yozish vali hayotdan noligan. Naqa bo'lmaydi. Zo'r sotuvchi bitta tushib qolish kerak. Nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada o'z fikrlarini yozib qoldiringlar. Bu bola to'g'ri qildimi yoki noto'g'ri ish bo'ldimi? Kommentariyani albatta o'qib chiqamiz va kommentariya o'qishni yaxshi ko'raman, bilasizlar. Kommentariyada izohlaringizni yozib qoldiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.